nasip et ya Salim. Küller ikiler nasip et ya Salim. Dün arzıya aşağı buldu sen amcan. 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 Aşan buldu senem can. Dil arzuge aşan buldu senem can. Dil arzuge aşan buldu senem can. Oh, dil arzuge aşan buldu senem can. Ey rahmat, teşekkür. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Efirda Oydin hayot live dasturi bugun 19-sentyabr dushanba. Assalomu alaykum azizlar. Haftaning boshi dushanba tongi muborak bo'lsin. Albatta, bugungi dasturimizni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Toshpulat Matkarimovning Sanamjon qo'shig'i bilan boshladik. Ushbu qo'shiqning she'ri muallifi Erkin Samandar bo'ladi. Assalomu alaykum Toshpulat aka. Va alaykum assalom. Shukr qilamiz. Ko'rganimizdan xursandmiz. Xush bo'linglar, men ham xursandman. Biroz bo'lsa-da bolaligimizga, o'smirligimizga qaytardingiz. Necha yilki qo'shiqlaringiz o'lmay kelyapti, ko'z tegmasin. Muxlislaringiz safi bundan-da ko'paysin deymiz. Toshpulat aka, siz bilan dasturimiz davomida yana alohida suhbat quramiz. Muxlislar sog'ingan Oq tulpor qo'shig'ining yaratilish tarixi haqida ham gaplashamiz. Xush kelibsiz. Rahmat, salomat bo'ling. Endi esa navbatdagi mehmonlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Bugun studiyamizga O'zbekiston yilqichilik va ot sporti federatsiyasi Toshkent viloyati hududiy bo'linmasi ijrochi direktori Shuhrat Latipovni taklif etganmiz. Shuhratga assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Menimcha bu suhbat Toshpulat aka siz uchun ham qiziq bo'ladi. Bilishimizcha siz otlarni juda ham yaxshi ko'rar ekansiz. Yaxshi ko'radi. Shuning uchun ham otlar haqida ko'p qo'shiq ijro qilganlar-da. Oshxonamizdan esa yosh oshpaz futbloger Alisher Raimov joy egallaganlar. Bugun antiqa retseptlarni kutib qolamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Demak, shuningdek bugun dasturimizga dietolog, nutritsiolog Shahriyor Mavlonov ham taklif etganmiz. Ular bilan sog'lom ozish sxemasi haqida suhbatlashamiz. Bu suhbat ko'pchilik uchun qiziqarli bo'ladi. Shahriyor, xush kelibsiz studiyamizga. Salomat bo'ling. Dasturimizning qisqa mavzusi bilan tanishdingiz. Endi navbat e'lonlarga, bizdan uzoqlashmang. E'lonlarga navbat. Azizlar, siz O'zbekiston telekanalida Oyna hayot live dasturini tomosha qilyapsiz. Biz davom etamiz. Azizlar, ayni daqiqalarda bizning ilk mehmonimiz O'zbekiston yilqichilik va ot sporti federatsiyasi Toshkent viloyati hududiy bo'linmasi ijrochi direktori Shuhrat Latipov bilan suhbatga kirishamiz. Assalomu alaykum. Shuhrat aka, studiyamizda xush ko'rdik. Shuhrat aka, eng avvalo bizga ot minishning zavqi, kayfiyati, eng asosiysi inson salomatligiga foydali taraflari haqida aytib o'tsangiz. Endi ot minishda qanaqasiga tushuntirib bersam, mana boshqa sportlarga qaraganda ot sport murakkabroq deydi. Chunki qaysi tomonlama boshqa sportda misol uchun inson faqat o'zini zanimatsiya qilib, o'zi uchun nima qilsa, bu yerda ham otdan shug'ullanish kerak, ham o'zimdan shug'ullanish kerak va ikkalasini bir-biriga qo'shish kerak. Bu ozgina murakkabroq narsa, lekin bir-birini tushungan holda shuni yetkazib berish bu bizada kelib kelyapti bugungi kunda. Mana ot sporti bo'yicha bir necha qarorlar chiqdi. Ot rivojlantirish bo'yicha bizga Toshkent viloyatiga o'sha yilqichilik ot sportini rivojlantirish, toza qoli ingliz ahaltiga zot boshlagan otlarni bosonni ko'paytirish tushgan. Bugungi kunda 900 mingga yaqin ot yetishtirganmiz. Va mana Turkmaniston, Tojikiston, Qirg'iziston va Rossiyadan zotdor otlarni ham bemalol raqoblashib kelyapmiz hozir. Bugungi kunda mana 6 otimiz hozir Olmataga ketgan musobaqaga. Hozir qarang, shuradagi ma'lumotlarga qaraganda respublika bo'yicha eng ko'p otlar Toshkent viloyati hududiga to'g'ri kelar ekan, to'g'rimi? Bizda bir 45 ming, 50 mingga yaqin hozir ot bor. Shundan mana bugungi kunda 12 ta ot klub maktablarini tashkil qildik. Hozir mana yana ikkitasini tashkil qilyapmiz. Uning orasida mana yangi qarorlar bo'yicha polo, uloq ko'pkari, uch kurash ularni ham rivojlantiryapmiz. Oldinga qaraganda mana ishqozlar ham ko'payib ketdi. Oldinda bir 20-ta 30-ta odam kelardi, unda sharoitlar yo'q edi. Hozirgi kunda juda ko'p, mana 1 yilda 2 marta 3 marta o'tsardik ot poygasini. Hozir har 21 kunda o'tib kelyapti.
Bu natija bu albatta. Umuman olganda ot sportiga e'tibor mana oxirgi 5-6 yilda juda ham katta e'tibor qaratilyapti. Sharoitlar ham yaratib berilyapti. Keling endi ot minishni foydali taraflari haqida, ipoterapiya haqida ham ozgina to'xtalaylik. Nimaga ot minishimiz kerak? Nimaga ot minish foydali ekan? Endi ot minishi foyda tomoni bu eskidan ota-bobolarimizdan kelgan narsa. Bu birinchidan mana toz dedi-yu. Tozda bizda mana hozir ko'p yoshlarda kelgan, yoshlar emas, ko'p kasallik ishimichli nerv deydi. Mana shu toz suyagida, mana shu teshigidan o'sha nervda o'tgan. Shu toz siqilib qolgandan keyin o'sha nerv siqib qolib, ishimichli nerv deydi. Hali men bel og'rig'i deydi. Ot mingandan keyin tozni kengaytirib beradi. Bu birinchi darajasi. Ikkinchisi bu umurtqani o'sha inson vali aytadi, gimnastikamdan ot sportida eng zo'r asanka deydi. Qozonuvchiki har bitta narsani yurgizib beradi bu narsa. To'g'ri. Mana hozir biz Yunusobod nima Toshkent tumanida, Qibray tumanida va O'rta Chirchiq tumanida ipoterapiyani ochdik, именно o'sha invalidlar uchun. Bu juda foydali narsa, ayniqsa umurtqani to'g'rilash, bukurlikni to'g'rilash, bu ko'pchilik mana o'sha qog'ozlar ham kelyapti. Ko'pchilik oldim, ko'pchilik bilmasdi bu narsa. Hozir bu juda rivojlanib ketdi. Demak, shifokorlar ot minishni tavsiya qilsa, shu sizlar ochgan joyga borsa, bemalol tekin anaqa qancha vaqt minish kerak ekan? U farqi boshlang'ich olib tushuntirib boramiz. Otda просто o'tirish, o'tirgan joyda o'sha nimalarni qilib, razminkalarni qilib, keyin sekin-sekin o'rgatib. Mana ko'pchilik daraja otda uje menda sportsmen bo'lib ketdi shu orasida. Demak, nafaqat erkaklar, balki ayollar uchun ham ot sporti juda ham muhim ekan. Bitta ot sporti yoshiga qaramaydi, ayol erkakiga qaramaydi. Hammaga birdek foydalanadi. Birdek. Shundagi mana qarang, ekranlarda suratlar namoyish etilyapti o'sha ot sporti bo'yicha mana otlarimiz zotdor otlar qarang turishini bularni mana hozirgi musobaqalar haqida keling to'xtalib o'tamiz mana bu ketayotgan musobaqa bizning mustaqilligimizni 31 yilligiga bag'ishlab qildik buni bitta mana bu ingliz zotli otlar ingliz zotli otlar ingliz zotli mana poygada o'zbek ot zavodida yaqinda o'tkazdik bunda demak respublika bo'ylab yo chetdan ham kelishdi. Respublika bo'ylab, respublika bo'ylab chetdan ishqovozlar ko'p kelaveradi. U ot ishqovozi qaramaydi u narsaga. Shu boshdagi otini ortib ketaveradi. Qarang, ishqovozlar hozir bizda yurtimizda va shu Toshkent viloyatida yo'q, chunki hamma otlar qarib Toshkent viloyatida ekan. Nechta xili bor zotlar, turlari? Bizda Toshkent viloyatida hozir qaror bo'yicha rivojlanish bo'yicha mana bizda axaltaka va ingliz zotli otlar. Endi bizda arab bor, arab zoti bor, nemis ganoyer. Turkman otlarchi. Turkman ot eng ko'p bizda hozir. 500-700 ga yaqin bosh bor hozir. Ko'pchilik turkman otlarini maqtaganda, endi bilmadim qanchalik hozir men yaxshi tushunmayman. Endi mana sizdan bilib olamiz deb turkman zotini ko'pchilik maqtashadi. Shu Amir Temur bobomiz ham shu shunaqa zotdor otlar mingan, saralangan deyiladi. Bizda mana turkman zoti deymiz, o'zi dunyo bo'yicha 3 ta zotli ot hisoblanadi. Bu axaltaka, ingliz zoti va arab zoti. Lekin inglizda ham, arabda ham axaltakaning qoni bor. Dunyo bo'yicha eng toza qonli ot axaltaka hisoblanadi. Hech qaysi qon chatishmagan, boshqalmagan. Qaysi hududda bu shunda bu axaltaka? Toshkent viloyatida. Toshkent viloyatida. O'zimizni otlar deymiz, aka. O'zimizda yetishtirilgan. O'zimizda yetishtirilgan. Eng zotdor otlar deymiz o'zimiz. Yugurish bo'yicha nima imkoniyat qanaqa bo'ldi? Tezligi kattami? Qanaqa? Tezligi, chidamligi. Chidamligi. Mana uzoq masofaga oldimizda biz har yili hozir Jimchujina Vostok shiori ostida Osiyo birinchiligiga o'tsamiz. O'sha otdan ko'rgazmasi bo'yicha mana o'zimizda yetishgan otlar mana bu yil birinchi o'rinlarni egalladi, ikkinchi o'rinlarni egalladi. O'shanda ham sinov o'tadi otlarni. Trening deymiz-a yo'q. O'sha mana 30 km, 60 km va 90 km choptirdik olomon poygani. Choptirilarda. U to'xtamasdan yuguriladi shunda. Yo'q, bu 30 km chopadi, 30 km'dan keyin 45 minut vaqt beriladi. O'sha 45 minut vaqtni yurak o'z holiga kelish kerak, chunki ot mana turgan joyda yurak 35 dan 37 gacha uradi. Turgan holatda. Turgan holda. Yugurganda chopgan holda 375 gacha chiqadi. Oho. O'shaning uchun mana 30 km chopganidan bir xil otlar to'xtatsam, xayolda hali ot to'xtamay chop ketyapti. Uni to'xtatib, o'sha yuragi urushi 72-74 ga tushish kerak. Agar unga tushmasa, doktor uni uyog'iga o'zi qo'ymaydi. Agar ot vaqtida vaslenie bo'lib o'z holiga kelsa, yurak urishi keyingisi yana 30 km chiqib turadi. Yana davom ettirsa, demak, sog'liga zararmi shunda otni? Ot o'zi yurak yorilib ketadi. Yurak yorilib ketadi.
Bilmagan, biz bilmagan faktlar. Shundaki bitta narsa hozir. Suhbat qilib ketyapti-da, nima aytib bermaysiz. Hozir o'sha zotdor otlar haqida gapirdik va o'zimizdagi zotdor otlar. Nima deysiz nomini? Ahad. Ahaltika. Ahaltika. Bu endi chetdan ham qiziqishda katta bo'lsa kerak, chunki zotdor ot bo'lgandan keyin u narxi ham yaxshigina tursa kerak, a? To'g'ri. Qimmatmi? Narxi endi alima deydi. Narxi bo'lsa kerak, oxirjon. Ot bebaho deydi-ku. Unga misol uchun u ali zotliman, zot emasmi? Ot shunaqa jonivorki, unga mehr tushgandan keyin uni misol uchun million bersa ham sotasiz. To'g'ri, to'g'ri. Shunaqa narsa. Haqiqatda gapingizga. Filmlarda ham shu narsaga guvoh bo'lganman, hayron bo'lardim. Namunchi, ot-ku deb. Hozir fikringizdan keyin to'g'ri ekan. Otni bebaho deyish mana ali ot boqish sunnat deydi-ku. Nimaga sunnat deydi? Bu o'zi islom davlatidan chiqqan narsa. Misol uchun bizda mana 10 yosh, 12 yosh bolaga mana sunnat to'yini qilib, oldin toy olib kelishardi. Bu toy nimaga olib kelingan? O'sha mana bolani, o'sha toyi anaqanaki, padarka og'al ta'rilab olib kelganaki, bola hali toyi boqish boshlaydi. O'zi uji bilan o'rganib, sekin-sekin o'rganib, necha mahalla yemini berish kerak, necha mahalla xashayni berish kerak. Qachon suv berish mumkin, qachon mumkin emas. O'sha toyga mehr qo'yib, o'zi minishni boshlaydi. Bu degani, hozir mana Yaponiyada, Angliyada bu juda rivojlanib ketgan, bu davlat dasturiga kirgan. Nimaga davlat dasturiga kirishi? Bola bitta toyni boqib, mana 1 yoshar, 2 yoshar uji toyni 2 yil, 3 yil boqqandan keyin bola o'sha ekonomikani o'rganadi. Uji biladi qancha xarajat qilish kerak, qancha ortiqcha bo'ladi. Bo'sh vaqti bo'lmaydi. Misol uchun mana bugun kunda biz ko'ramiz mana yosh bolalarni ko'pchilik telefonda, kompyuterda o'tiradi. Ha, bizani bola o'sha otlan shug'ullangan bola unga vaqti yo'q. Shu faqat fikr ot. Biz nimaga mana har 21 kunda qilib qo'ydik? Chunki o'sha chavandozlar bir-biri kan ko'radi. 21 kun ichida otni tayinlash, uni sovutish har kunda ertalab kelib, parvarishi qiyinroq ha menimcha otlarni. Endi buni otni cho'miltirasiz. Cho'miltirib, tuyoqlarni tozalab, qashlab, yollarini to'g'rilab, biz endi mana anasi hali ahaltiga zoti bo'yicha mana nimalar ko'rsatmada, ko'rgazmada o'tizamiz. Bunda choshlarni olib, dumlarni hammasini shampunda yuvib, tarab, mashinab, buni o'zini nimalari bor, sekretlari ham o'shandan tayinlaguncha bu ancha vaqt ketadi. O'zingiz necha yoshda ot mingansiz, ot bilan shug'ullanish boshlagansiz? Men 25 yil bo'ldi. Otni shug'ullanib kelganimga, masalan, yilqichilikni o'sha ahaltaga zotini ko'paytirib kelganmiz. Oxirjon, men ham savol beray. Mening ichimdan ham savollar chiqib kelmoqda. Bemalol hozir. Chunki hozir bilishimizcha mana yurtimizda ot sportiga juda ham e'tibor katta va undan tashqari eshitishim bo'yicha 2025 yilgacha aynan yilqichilik sporti bilan shug'ullanuvchi insonlarga yer mulk, yer mul, mol mulk soliqlari bekor qilinarmish. Shu haqiqatmi? Bu yerda shunaqa narsa, mana masalan yilqichilik ot sporti federatsiyasi masalan a'zo bo'lsa, a'zo bo'lsa o'sha mana biz o'sha yer misol uchun yer mana berilyapti. Keyin bizda ko'p narsa chiqarilmadi. Misol uchun bukmankalar, o'sha otni o'zini spes mashinalari, ularni olib kirsang rasm mushka yo'q. Agar a'zo bo'lsa, shu sharoitlar juda katta sharoit yaratildi yerda bu narsa bo'yicha. Mana 2017 yil birinchi mana qarorimiz chiqqanimizda 5 yil bo'ldi. 5 yil ichida biz juda katta nimalarga erishdik-da hozir. Natijalarga, yilqichilikni rivojlantirish bo'yicha mana oxirgi dasturimizda nima chiqdi? O'sha qimiz ishlab chiqarish. Qimiz. Buni ham hozir yo'lga qo'ydik. Bu ham juda katta aniq ketyapti. Yaxshi. Va umuman olganda otga ishqibozlar ko'payapti, ot sport turiga mehr uyg'onyapti. Albatta bu yaxshi. Endi oldin ota-bobolarimiz aytganingizdek, o'zlari qiziqtirgan farzandlarini otga mindirib, shu otga bo'lgan mehrini uyg'otgan. Shaxsan o'zimni qo'shimda ham ot bo'lardi, otga ot boqardida. Bir qanaqadir sharoit shunga taqozo qildiki, otni sotishga to'g'ri keldi. Endi u oilani yig'laganini ko'rsangiz, endi otim ketdi, shunaqa yig'lab men endi unchalik mehrim bo'lmagan bo'lsa kerak edi, balki ot boqsam menda ham shunaqa bo'lar, men anaqa qilmay, shunga ham otga ham shuncha yig'laydimi? Otku, hayvonku deb shunaqa turgan, lekin ular mehri boshqacha bo'lgan. Men hali o'zimizni milliy tilda aytib beraman. Mana o'zi har bitta erkak zoti mana shu yoshligidan bitta toyim bo'lsa deydi. Mana odam bitta yoshligidan o'g'il bola ayniqsa bitta quyon boqsam deydi, sekin-sekin ko'tar-ko'tar keyin bitta toy boqsam deydi. Lekin har bitta erkak bu yosh bola bitta toy shu olish niyati. Men aytaman, oti borlar eng baxtli odamlar deyman. Nimaga bu erkak mana bolalar, o'g'il bolalar shu ot olganlar ayniqsa bu birinchi niyatiga erishdi-da, bundan baxtli odam yo'q-da. Endi faraz qiling, masalan, mana bitta toyni chiqarish uchun mana bitta biyani sotib olasiz, u masalan
bir yıldan keyin tug'di. Bir yil yana uni taylaysiz. 1.5 yoshga to'lganda otlarimiz 1000 metrga poyga qilasiz. 1000 metrga poyga qilganda o'sha 1 minut 15 sekund, 1 minut 25 sekund vaqt ketadi. Endi 3 yil umringizni o'sha 1 minut 25 minut vaqtga ajratasiz. 3 yil umringizni sarflaysiz. Mehringizni, vaqtingizni. 1 minut 25 sekund sizga juda katta narsa olib keladi. Tushunasizmi? To'g'ri. Xursandchilik olib keladi. Xursandchilik. Ana o'shancha bu otga ish xovozlari u qaramaydi, misol uchun. Nimasiga, puliga, boshqasiga aytadi-yu, Mercedes men seni Zaporojga o'tirib qolishim mumkin, o'tib ot bo'lsa. Oxunjon da olib qarasa, bola parvarishidek gap ekan-da, ot parvarishi ham. To'g'ri, to'g'ri. Shuhrat aka, respublikamizda ot sportining kelajagini qanday ko'rasiz kelajakda? Bugun kunda biz o'zimiz kutmagan natijalarga erishib qolamiz, haqiqatan mana chavandozlar ham juda ko'payib ketdi. Hozir mana poloni rivojlantirdik, masalan. Polo sport. Komanda uloq ketyapti mana. Ot choptirish poygasi, olomon poyga, uch kurash, mana besh kurashlar chiqdi. Bu juda ishqvoslar ham ko'p. Mana hatto faqat o'g'il bola emas, qizlar ham xuddi shu nima deydi. Qizlar ham. Qizlar ham. Keyin mana o'sha oldin muammo bo'lardi, lekin mana muhtaram prezident e'tiboriga qattiq qaratdi bu narsaga, mana yilqichilik bo'yicha. O'sha yilqichilik bo'yicha mana zotlarni o'zimizniki, o'zi bemalol konkursga mana Fransiyada otlarimiz choptirdik, Dubayda choptirdik, mana Moskvada mana 90 sakrash bo'yicha otlarimiz zo'r natijalar ko'rsatib kelyapti. Yaxshi. Buni yana ko'proq, menimcha televizorda ko'proq targ'ib qilishimiz kerak, odamlarga shu ma'lumotlarni yetkazishimiz kerak. Bu borada biz hamkorlikka tayyormiz. Xurda aka, avvalo yana ko'rganimizdan xursandmiz. Birinchi marta mehmonmasiz bizda. Nasib etsa yana taklif etamiz sizni. Endi shogirdlar bilan o'sha chavandozlar bilan kelsangiz, nasib bo'lsa hali qimizni rivojlantirdingiz. Balki oshxonamizda qimizlar bilan turib, qimizlarning inson salomatligi foydali haqida bir yana bir ko'rsatuv dastur tayyorlasak bo'ladi sizlar bilan hamkorlikda. Mana 1-oktyabrga ustozlar va murabbiylar kuni, unga bitta katta tantana o'tkazamiz, unga ham sizlarni taklif qilamiz, xudo xolasa. Musobaqa boradi unga. Ustozlar murabbiylar kuniga. Ustozlar va murabbiylar kuniga 1-oktyabrga o'zbekim ozavodida o'tkazamiz. Yaxshi. Hammalarni taklif qilamiz. Bo'ldi. Farzandlarimni ham olib olsa bo'ladi. Albatta, hech muammo yo'q. Farzandlari ham ko'rsa otni. O'rganadi. Qiziqadi otlarga. Ishqvozlik shundan boshlanadi. Men o'zim qiziqib qoldim, to'g'risi. Olib borasiz. Sizga rahmat. Sizga rahmat. To'g'ri kameramizga kun tilaklari tomoshabinlarga marhamat. Plan ishlariga rivoj omad bilan bersin. Hamma o'ylagan niyatingizga yetinglar. Mana shu yaxshi kunlarda uchrashib yuraveringlar. Rahmat. Xudoga salomat bo'ling. Omon bo'ling. Yana xudo xolasi studiyamizga qaytib kelamiz. Charchamang. Kelganingizdan xursandmiz. Qadrli muxlislar, birozdan so'ng davom etamiz. Bizdan uzoqlashmang azizlar. Qisqa tanaffus. Azizlar, siz O'zbekiston telekanalida Oydin hayot live dasturini tomosha qilyapsiz. Biz oshxonaga shoshib pishib keldik, chunki sabablar yetarli. Mehmonimiz yosh oshpaz Alisher Raimov. Assalomu alaykum Alisher. Xush kelibsiz. Alisher, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Adashmasam, siz bizning studiyada birinchi bor mehmonsiz, to'g'rimi? Keling, unda yaqindan tanishib olsak, sizni qiziqishlaringiz, umuman o'zingiz haqida gapirib bersangiz. Xo'sh, men bu sohaga 2 yil oldin kirib kelganman. Unga sababchi meni akam bo'lganlar. Akam shu sohaga qiziqtirib, o'zlari olib kelganlar. Meni qiziqishim hozirda mana shu taomlarda, mazali shirin taomlarda. 2 yil bo'ldi. Tayyorlab yesatib. Albatta. Akangiz ham oshpazmilar? Oshpazlar. Demak, ular ham oshpazlar va ustoz ham shunda akangiz. Ustozim Muhiddin akalar. Muhiddin Ergashev. Ustozim bo'ladilar. Yaxshi. O'shlarda bo'lmasaganmi, qaytib ketaman. Ay, oshpazlik bo'lmasagan degan narsalar bo'lmadimi? Har bir ishda qiyinchilik joyi bo'ladi, lekin sabr va iroda bilan shu maqsadga erishish kerak. 2 yil davomida ko'plab narsalar o'rgangan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Nechta xil taom o'rgandingiz? Shirinliklar ham kiradimi sizning ishingizga? Albatta, oshpaz ishiga shirinliklar, taomlar hammasi kiradi. Nechta xil taomlar kelsak? Menimcha juda ko'p. Oxunjon, sarog'iga yeta olmayaptilar. Mayli, mayli. Demak, hozirgi tayyorlangan taomga e'tiborimizni qaratamiz. Ichimlik bor, taom bor. Qaysidan boshlaymiz? Ichimlikdan boshlaylik. Nima tayyorlaysiz? Ichimligim limon suvidan sharbat tayyorladim. Bunga asosan ozroq miqdorda asal va limon suvidan foydalandim. Keyin iste'molda ishlatiladigan choydan ham foydalandim. Limon, asal, iste'molda ishlatiladigan choy. Iste'molda ishlatiladigan choy. Tabga ko'ra. Bu ichimligimizda juda ham foydasi katta, vitaminlarga boy, ayniqsa qon bosimini me'yorda ushlab turishga yordam beradi. To'g'ri, to'g'ri. Chunki ichida asali bor, demak, qon bosimi tushib ham ketmaydi. Yaxshi.
Umuman olganda inson salomatligi uchun foydali tabiiy mahsulot. Tabiiy mahsulot. Bizning eng birinchi maqsadimiz ham shu tabiiy. Ertalabki tongda limon iste'mol qilish juda ham bir o'zgacha foydasi bor. Endi taomga o'tamiz. Taomimizga keladigan bo'lsak, kurini shinitsi, ya'ni buni tovuq go'shti mahsulotidan tayyorladim. Bizga kerak bo'ldi tovuq go'shti. Tovuq go'shtiga tabga ko'ra tuz va murch berib oldim. So'ngra un va tuxum, keyin valironni xurustga botirib oldim. Qizib turgan yog'da 10 daqiqa qizdirib oldim. Alisher, qarang, meni farzandlarim ham uyda faqat tovuq iste'mol qilishadi. Oxinjon, ishonasizmi, go'sht umuman yeyishmaydi. Shuning uchun men tovuqdan turli xil taomlar tayyorlashga doim harakat qilib kelaman. Demak, hozir yeb ko'ring siz ertasi qanchalar mazzali. Demak, bu tovuqlarni olamiz, urib olamizmi yaxshilab? Urib olamiz. Urib olamiz. Murch bilan tuzni o'zi yetadi. Paprikalar qo'shmaymizmi? Yo'q. Murch tuz tabga ko'ra. Siz aytib bering, qanaqa pishiriladi, Noza? O'zing aytasan, o'zing tayyorlaysan. Demak, murchlaymiz, ziravorlar bilan boyitamiz va nima dedingiz, ketma-ketligini yana bitta qaytarib oling. Muxlislarga ham juda qiziq. Un va tuxum tuxumga belab, keyin paleronni xurusga bulg'ab olamiz. Shunda qizib turgan yog'da 10 daqiqaga qizdirib olamiz. Nimaga bunga nima deydi? Bulg'ab olish kerak, sabab? Sabab ham bular bir-biri bilan uyg'unligi bor. Keyinchalik esa go'shtimizni me'yorda pishishga yordam beradi, ham bir ajoyib ta'm beradi. Qandaydir bir qoplab turgani hisobiga o'rtada go'sht tezroq pishsa kerak balkim, to'g'rimi? Hojon qanday mazasi bilan bo'lishi? Mazasi zo'r. Yaxshimi? Bolajonlar uchun ham juda ayni muddao bo'lsa kerak. Tovuq go'shtini ta'm kelyapti. Tovuq go'shti yaxshi. Yaxshi, zo'r. Siz balq bo'ladi deb o'ylaysiz. Eng muhimi yo'q. Qanaqadir baribir oshpazlar sir bo'ladi, yumshoq pishadi. Yumshoqmi? Agar biz uyda pishirib ko'raylik. Yo kuydirib qo'yamiz yo me'yorni bilolmaymiz-da. Menimcha o'rta olovda pishirish kerak, to'g'rimi? Chunki baland olovda sezgandik, qitir-qitir sezgandik, mana shunday taomni tayyorlashimiz kerak. Yaxshi. Xo'p, kelajakdagi rejalar qanaqa, Alisher? Kelajakdagi rejalarim xudo xolasa o'zimni soham bo'yicha yuksak natijalarga erishish va o'zimizni milliy taomlarni chet el miqyosiga olib chiqish. Tushunarli. Alisher Rahmat, yoshingiz nechida, Alisher? 21 yoshim. 21 yosh. Hayajonlamang, Alisher yosh oshpazlarimizdan nasib etsa, xudo xolasa Alisher yana keyingi dasturlarimizga hayajonlanmasdan bemalol chiroyli gapiradi. Xudo xolasa hozir yomon gapirmayapsiz. Uydagilar ko'rib turibdimi? Ko'rib. Tomosha qilyaptimi? Qani uydagilarga va teletomoshabinlarimizga salomlar. To'g'ri, mana qarang, mana qizil chiroy yonibdi. Assalomu alaykum. Meni kamera ortida kuzatib turgan oila a'zolarim, yaqinlarim hamda aziz muxlislar, sizlarga yaxshi kayfiyat tilayman va xonadoningiz hamda dasturxoningizdan fayz baraka arimasligini tilab qolaman. Bo'lar ekan. Salomat bo'ling. Hayajonlanmang. Terlab ketdi Alisher. Yaxshi gapiradiganlar hali. Chiroyman. Menda ham shunday holatlar kuzatiladi. Salomat bo'ling. Xudo xolasa ustozlarining aytganini qilib, ularning duosini olib, ishingizda, kasbingizda omad tilab qolamiz. Keyingi efirlarda yana kutib qolamiz. Xudo xolasa salomat bo'ling. Xo'p, Dilnoza, hozir biz e'lonlarga navbat beramiz. Azizlar, bizdan uzoqlashmaysiz. Birozdan so'ng ozish sxemasi haqida gaplashamiz. Ko'pchilik uchun foydali bo'ladi. E'lonlarga navbat. Beklar unga zor edi Otdi emasman u menga Ham do'stu ham yor edi Kuflisam yer changitib Samalar ya uçardı Yanını öpsem kız çöktü Kaftımda su içerdi Yanını öpsem kız çöktü Kaftımda su içerdi burishdi toy bahona otimdan ey ayirmoqchi burishdi
sen ar dedi. Kız yere şer kucakka ot kendime var dedi. Kız yere şer kucakka ye ot kendime var dedi. Tasanno. Yana bir bor assalomu alaykum. Azizlar, dasturimiz mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Toshpo'lat Matkarimov. Raqsida Dilnozaxon bo'ldilar, chiroyli qo'shiqqa. Keling, Toshpo'lat aka, o'tirib siz bilan biroz suhbat quramiz. Ko'pchilikni dilidan chuqur o'rin egallagan mana shu qarib 30 yil, 20 yildan oshiq, 30 yil chamasi, adashmasam. 28 yillik qo'shiq. 28 yildan beri. Klip qilinganiga 24 yil bo'ldi. 24 yil bo'ldi. Ana shuncha yildan beri qo'shiq ekan. Qo'shligimizni eslatdi haqiqatan. Lekin haligacha qarang, odamga kayfiyat bag'ishlaydi. Eshitsiz, mazam. Kayfiyatim to'xtamadiz lekin. A'lo darajada ko'tarildi. Salomat bo'ling. Keling, Toshpo'latdek endi ozgina mana shu qo'shiq yaratilish tarixiga to'xtalamiz. So'zi O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf qalamiga mansub, to'g'rimi? Musiqa o'zimniki musiqasi. A, o'zingizniki? Yaxshi. Nechinchi yil endi shunda? Bu 1994-yilda. 94. Bu mening qo'limga tushib qolgan. 93-da oxirlar tushganda, endi 94-yil qo'shiqqa aylangan. 94-yil qo'shiq aytganman birinchi o'zimni yaqinlarimga. O birinchi variant shunaqa bo'lganmi? Birinchi variant shunaqa bo'lgan. Shunaqa bo'lgan. Yo'q, yo'q, bu keyin qayta ishlangani bu. Ha, qayta ishlangan. Lekin so'zi shu. So'zi shu, ohang hamma narsa shu, faqat aranjirovka sal bezak berdik hozir endi. Bilasizda quloq biz quloqimiz doim o'zgarib boradi. Zamon aralashib boradi. Quloq shunaqada endi. O'shaning uchun ozganagina hozirgi zamonaviy quloqlarga moslashtirib sal aranjirovkasini o'zgartirdik ozganagina. Lekin shakl o'shanday. Sal tezlashtirilgan. So'z o'sha. Endi boya efir oldi suhbatlashganimizda Muhammad Yusuf bilan avvaldan tanish edik dedingiz. O'shanga endi she'rni qanaqa bo'lgan olish yoki tavsiya qilganlarmi yoki o'zingiz nima qilganmisiz? Men
87-88 yıllarda bir dam alışka borsam. Aha. Dam aladığın cahimiz başka ülkelerdeydi. Fakat başka tildegiler, bizi özümüzü tilde kapılaştırdığında ciddiyem kem değil mi? Bileslerin dam alıştaki hiç konular yığılışadı. Hem katteki disketekeler bulardı. Yaşmaz, özümüm yaşadı bunda. Yani çıkıp organımda bir, özümüzü yaşayan bir yiğit durgan egen. Hammasi başka millet vakilleri değil mi? Ne karadım? Kozumge sikorundu. Keyin u kishiyam iskorni boshlaydi yurib keldi. Yurib ko'rib, anaqa chapani chasganda so'rashdi-da, qayerdansiz dedi. Aytdim, Toshkentdanman dedim, o'xshamaysiz dedi. Ohangarondanman dedim. Ha, dedi, shunaqa demaysizmi? Gaplashib, o'sha yerda endi shunaqa dedi, gaplashdik, bu narsa qilib aylanib yuradigan bo'ldik. Lekin bir haftacha birga bo'ldik, biromada sher haqida yo qo'shiq haqida gap bo'lmadi, negadir. Başkanızla hakkında gaplaşkanımız, yürgenimiz, oyna kulganımız. Kim bir haplardan ki o kişi ketedigen oldu. Ben kim var ben. O kişinin o şey çıkarıp vaizlerden ketedigen oldu. Vaizlere bak kusat koydum, ketti. Ben kaldım. 5-6 günden ki özümüm kayıtıp geldim. Üye kayıtıp gelip. Şimdi yaşlı cümlelce urup bakan payetleri. Açıp otursam, şu tanga da kelle turup da, o şey git kellesi de. Muhammed Yusuf. Muhammed Yusuf yazık. İyi dedim, bu şair eken bu aynım ben. Konuşkandım gördüm. Muhammed, kızı da. Ben koşu kayıtmakam, o işi şerif hakkında yapırmakam da. Yaplaş bir organımız yani. Yok, yaş gördüm. Ben de 6 yaş kettiyken, yaş gördüm. Bu payeti unaka tanılgen payetler mi aslında? Yok, onçalık tanılmakam. Yani o şey, Samarkand'a borsam ben eğer, ulu beni korup kayıtlamak, koşuklar, koşuklar bilerdim. Lekin o bu payetlerden unaka rivajlanmak, internet rivajlanmak, adamdı. Yüzlerini korumayansız ha. İşken borusunu dedim ki, Muhammed Bey'in şuar çıkıptı, ben şerif unaka yıkan. Lekin koruşmakamızı da tanımasıdım. Keyin tez, ertesi getirdim de ki, o şey yaşlık jurnalı, erkin vakit deb o'sha paytlar redaktor edim. Keyin izlab kelsam, o'sha yerda qizlar bor ekan. Ye dedim. U aka dedi, bizda emas dedi. U aka G'afurullom nashratiga boring, G'afurullom o'sha Navoiy 30 ga boring dedi, o'sha yerda dedi. Keyin qidirib keldim, qidirib kelib so'rasam, hamma bilar ekan, chiqib borib so'rashdi. Ye deb endi haligi bir paytlar men armiyada bo'lgan bo'lsangiz, masalan, haligi Arna Palçalı yok yok bu yakın koydunlar. Şuna kadar yakın koyduğun eken. Bu yakın mehru koyduğun eken. Mene mehru koyduğun ben. Keyin şu, ya lakab olduk da soruşup. Taşkarak'a çıktık. Mene maşında borgan dedim. Ketik bir şey oturamız dedik. Maşında oturgan eken. Mene maytafonu koydum. Maytafonda Arman koşuk getirdik eken. Şunda torke koyduğun. Mene Arman'da yok koşuğum vardı. O koşuğum. O şey Abdurrahman Cüreyip sözümden çıkan yaşlı jurnalda. Abdurrahman Cüreyip şiir, ya benim koş, benim şiirim bu dedi. Benim şiirim koşuk kıyana gelsin dedi. Bu kim de soradı bunu kim ayet yapıyor? Ben ayet yapıyorum. Niye dedi koşukçu musunuz? Yani şuna bir yaklaşık gittik de. Ki bu Abdurrahman Cüreyip şiiri bu desem, yok benimki değil. Ya dedim kızım mısın? Ne Abdurrahman Cüreyip bu çıkıyor. Yok, biz de bir yaşayanımız, şuna hata çıkıp gittik koyan. Şuna kıyıp koyan. Dedim şuna kıyıp dedi. Şuna kıyıp şu koşuldu arkasından hoşçılığımdı bildi. Ondan keyin daim ko'rishadigan bo'ldik. Shu yuq mana bilasizlarmi shunda yozardi da qo'limga berardi. Ha siyoh qurmagan she'rlar. Biroz ko'p qo'shiqlarni aytganman shunaqa. Keyin kitoblarga kirgan juda ko'p she'rlari. Shunaqa qilib yurdik. Shu endi oradan o'sha 5-6 yil o'tib qoldi endi yo'q bilan. Doim negadir o'tirganimizda eh derdi. Nima desam sizga mos she'r yoza olmayapman. Ko'ngil to'lmayotgan ekan. Ko'p qo'shiqlanadiganman juda ham. Sizga mos dedim men aniq ayta olmayapman. Yozolmayapman deb shunaqa deb yurardi. Keyin bir kuni bir she'r berdi, qo'lim kitobchasi chiqqan ekan. Shunda olib o'qisam ot haqida afsona deyilganda yuragim jiz etdi. U afsona o'zi, u fojia, asli fojia. Biz endi o'ylab kulib buni aytamiz-ku, lekin asli fojia. Bitta juda katta fojia bor. O'sha yigit uylanmoqchi bo'ladi, otasi ana qiladi, unaqa bu otga boraveradi. Shu bilan oxiri aytadiki, endi shu uylantiriladi. Uylangandan keyin ham shu ko'proq otga haligi boraveradi, endi qiziqadi juda ham. Keyin ana uylangan qizi rashq qilib otdan. Otni zaharlab o'ldiradi. O'sha joylarni aytmaganman, lekin o'zi shunaqa. O'shani oxirida shu bilan endi qaydan bilsin ot qadrini, ot bilmay erkak degan so'z juda ko'p odamga ta'sir qilgan. To'g'ri. Juda ko'p odamlar o'sha joyda men erkakman deb yurib, yigitman deb yurgan odamlar bari ham keyin birdaniga bizda otga ishqbozlik boshlandi. O'z xonimizda bor. Ilgarilar bilasizlar otlar jo'k bizga otga qarshilik ko'p bo'lganda undan keyin bir daraga shu otga munosabat o'zgarib ko'p joylarga bitta qarang mana shu she'r qo'shiq bilan turtki berdi. Bizni qonimizda genlarimiz turtib yubordi, milliy qadriyatlarimiz juda boshqacha tusga kirib ketdi. Ko'p joylarga mana shu qo'shiq menga vizitkaga aylandi. Lekin klip qildim, klip qilgandan keyin ham ta'sir kuchaydi. Klip necha yil olingan? 98 yil olingan. Klip g'oyasi kimdan chiqqan?
klipte koyası rejissor Sorjon Qodirov degan yigitimiz. Mana hozir o'sha yigit Sorjon Qodirov bilan o'sha paytda Sorjonim juda yosh edi. Mana juda ham chiroyli klip. Ekranlarimizni qayerda olingan ot choparadi? Birinchisi ot choparda, keyin meni hovlimda, undan keyin biz borib o'sha Qurama tog'larida Moviy tog'lar degan joylarimiz bor. O'sha joy. Toshkent mana shu joylar o'sha Moviy tog'lar degan joylarimiz. Juda ham go'zal joylar. Qarang, Oxirjon, qo'shiq tarixi ham o'zgacha ekan, bir uzun tarixga ega desa ham bo'ladi va klip ham juda ham chiroyli chiqqan, haqiqatan ham. To'g'risi kecha YouTube orqali ko'rib, mazza qilib tomosha qildim yoshlikni eslab. Eslash kerak bu qo'shig'ini. Shuning uchun ham bekorga bugun shu mavzuni tanlamadik, shu qo'shiqni tanlamadik va klipda qarindoshlar, otangiz ham tushganlar shu. Otamlar tushgan, ko'plari Alloh rahmatsin, endi ancha vaqt o'tdi-ku, olam o'tib ketdi, lekin tarix bo'lib qoldi, eslab qoldi. Endi bitta narsa, noto'g'ri tushunmaysiz. Har birta nima deydi, ijod namunasiga yarasha haq to'lanish kerak. Sherga Muhammad Yusuf haq olganmilar? Yo'q, Muhammad aka shu odatlari bor edi, hech qachon biror narsa tama qilmasizlar. Ha, buning odatlari yo'q edi. Pul olmaganlar, ha? Yo'q, hech qana, o'zi shunaqa bir mehr berardi odam. U odam shunaqa odam ediki, biz o'sha atrofida juda ko'p san'atkorlar atrofida yurgan, hammasini so'rasang aytadi. Biz o'lib o'tishimiz xohlagan odam edi. Butun vujudi mana shu o'sha odam, men faqat o'zimga deb o'ylabman. Keyinchalik san'atkorlarga gaplashsam, hammasiga shunaqa munosabatda bo'lganda, meni shu Anlar ekan oldiga olib borgan, Anlar Nazarov oldiga olib borgan. Shu odam sizga kerak. Marat Usrolov oldiga olib borgan. Mana shu odam sizga kerak. Juda ko'p san'at ijodkorlari bilan tanishtirganda shu odam sizga kerak deb. Haqiqatan o'sha o'zi Ohangaron o'landing qo'shig'im bor. O'lan aytsang, Jo'shibay to, aynamo qarang. O'sha Anor Nazarov musiqasi, Barat Isroil she'ri. Bu ular avliyodaydi. Muhammad akalar biz yonimizda bir avliyo yurganda ekanda shu ko'ra olgan. Menga kimlar kerak? Kimlar meni hayotimda kerak bo'ladi? Shunaqa inson edi-da, shu tez shu odamlarni topib, o'sha odamlarga mana shu odamga qarang, meni og'aynim, meni do'stim deb shunaqa tanishtirardi. Qanchalar bag'rlar keng bo'lgan. O'sha Anvar akani tanishtirib, menga nazar tushib, mana shu qo'shiq yaratilgan. Bu qo'shiq ham salkam 30 yil bo'ldi, 29 yil bo'lyapti. Mana shu qo'shiqlar ham shu yashayapti-da. Bu ham o'lmas qo'shiqlar. To'ppa-to'g'ri. Toshpoldaga men siz bilan ko'proq suhbat qilish harakat qilamiz, lekin vaqtimizni ham hisobga olishimiz kerak. Hozirgi kundagi ijoddagi yangiliklar, ijodingizdagi yangiliklar haqida. E'tibor bergan bo'lsalaringiz, o'sha Muhammad tushdan keyin biz juda bir boshqacha ahvolga tushib qoldik. Umuman o'sha qo'shiq ahlida endi Muhammad aka bilan bog'liq qo'shiqchilar juda ko'plarida uzilish bo'lgan e'tibor. Yana boshqa shoir shunaqa yozib beradigan boshqa shoirlarimiz gap so'zi yo'q. Zo'r shoirlarimiz bor. Lekin baribir bilasizmi, odamning o'ziga bir tabiatiga mosroq bo'lish kerak ekanda. O'shanaqa izlab ancha qiynaldik, keyinchalik mana masalan o'sha G'ayrat Majid degan bir shoirimiz bor, bilasizlar, hozir o'sha uyushmani o'rinbosari o'sha yigit bilan keyin u juda ko'p menga ma'qul she'rlar yoza boshladi. Undan keyin Ikrom Iskandar, shuna qilib xulas Mahmud Toyir akalarimiz, do'stlarimiz bari o'sha joyini to'ldirib sekin-sekin ijod qilyapmiz. Mana hozir ham xudo xolasa ijod jarayoni ketyapti. Mana Iqbol Mirza ham ot haqida bir yaxshi she'r yozib bergan. Uni ham qo'shiq qilib aytdim. Xulas mana Siroj Saiddan ham, Abdulla Arifovdan ham, Mahmud Toyir, shu Ikrom Iskandar, G'ayrat Majid, mana shu shoirlarimizni muloqotda mana kuzatib boraman. Yosh shoirlarimiz ham she'rlarini kuzatib boraman. Baribir endi ijodkor bo'lganingizdan keyin doim bizning qalbimizga, yuragimizga nimadir borda, shunaqa narsa borki, biz uxlay olmaymiz, tinchimaymizda. Ijod ketyapti. Yaxshi. Toshpo'lat aka, umuman olganda siz kabi insonlarni qo'shiqlarini doim eshitishga oshiqamiz, chunki qo'shiqda mazmun bor, ma'no bor, uni bir o'ziga xos sehri bor, chunki shoirlarimizni zo'rlar yozib berishganda. Va hozir sizni qo'shig'ingiz bilan dasturimizni yakunlamoqchimiz. Yur yur qo'shiq bilan. Bu Ikrom Iskandar she'ri. O'sha Ikrom Iskandar bilan birga ijod qilganmiz, yaratilgan juda ham bir qalbimga, meni yaqin qo'shiqlardan bittasi. Bu qachon yaratilgan bo'lsin? Bu qo'shiqqa bir 10 yilcha bo'lyapti. 10 yil. Bari ham yashaydigan qo'shiqlar ekanda, yashayapti-da, shundan xursandman. Faqat sizning qalbingizga, balkim ko'plab millionlab muxlislar qalbiga yaqin qo'shiqlar. To'g'ri, men mana shu qo'shiqlardan to'g'risi qalbim, dilim yayradi desam bo'ladi. To'g'ri, qo'shiqlaringizni aytib, yoshligimizda daraxtlarda chiqib, dovchalarda qo'shiq aytib, shunaqa baqirib yurardik-da, o'ynab yurardik. Bolaligimiz borda sizning qo'shiqlaringizda. Omon bo'ling. Hozir tomosha qilib turgan ko'pchilik insonlarimiz bolaligini eslashdi, yoshligini, beg'uborligini, o'ziga xos bir tarixlar esga tushdi. Shunday ekan, sizga katta rahmat deymiz, Toshpo'lat aka, kelganingiz uchun rahmat. Muxlislarga kun tilaklari, keyin qo'shig'ingiz bilan yakunlaymiz. Mana bugun xudo xolasa kunimiz yaxshi boshlanyapti deb o'ylayman, chunki yaxshi ko'rsatuvdan boshlanyapti.
Hammalaringiz sog bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Yurtimiz tinch bo'lsin. Mana shu hozir hamma imkoniyatlar eshigi ochilgan yurtimizda hamma imkoniyatlardan foydalanib, nima yaxshilik bo'lsa hammalaringizga tilab qolaman. Kuningiz yaxshi kun bo'lsin, xayrli kun bo'lsin, barakatli kun bo'lsin. Sizlarga ham omad tilayman. Butun ijodiy kollektivlaringizga hammalaringiz sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Nazardan qolmanglar, elimiz nazarda bo'linglar. Hamisha. Rahmat sizga ham, rahmat. Rahmat, salomat. Xayrlashamiz. Azizlar, kuningiz fayzli, mazmunli o'tishiga tilakdoshimiz. Bizni ko'rsatuvlarimiz sizga yoqyapti degan umiddamiz. Keyin ko'rsatuvlarda ko'rishguncha. Azizlar, hafta davomida sizni a'lo kayfiyat tark etmasin. Hayotingiz oydin bo'lsin. Qo'shiq kayfiyatni ko'taradi. Shunday ekan, yana bitta qo'shiq eshitamiz. Salomat bo'linglar, bizni kuzatishdan charchamanglar. Marhamat. Yur, yur, yur. Yurib ketamiz o'zimizning osmonlarga. Yur, yur, yur. Yurib ketamiz o'zimizning bostonlarga. Yur, yur, yur. Yurib o'zimizning osmonimiz musaffo. Yur, yur, yur. Yurib o'zimizning bostonimiz xushhavo. Osmonlarga yur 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 ketamiz o'zimizni